Oyi. Ko'rdingizmi? Mana siz maqtab olib bergan xotinning ahvoli. Nigar og'a, eringizga jahl qilmang. Darrov kechirim so'rang. Bu qanaqa muomala? Kechirim. Nimaga kechirim so'rayman, oyijon? So'rama kechirim. Oyi, qo'ysiz-chi. Men sizga nima qildim? Aybim ovqat qilib oldingizga qo'yganimmi? Bo'ldi. Ovqat shunaqa zahar qilib beradigan bo'lsang, umuman kerak emas ovqat. Qilma. Bo'ptimi? To'g'ri, qilmayman. Oyijon, boshqa menga ovqat qiling demang. Nega unaqa deysan? Sekin-sekin o'rganadi. Parini yomon derdingiz. Tili chaqqon deb unga kun bermagansiz. U 10 yildan keyin gapirib ham yomonga chiqdi. Bunisi 3 kunda gap qaytarib turibdi. Sabr qil, sabr qil. Tarbiya beramiz. Yoshlik hali. Xo'sh, buni qachon tarbiyalaysiz? O'zim bilaman. Sen xafa bo'lma. Ovqat yoqmagan bo'lsa sekin surib qo'y. Yoqmadi dedim. Nima qilasan? Yamna qilib. Meni qornim och oyi. Nima qilay? Ko'chadan u bu narsa yebki. Shu ham hayot bo'ldi-yu. Jonga tegdi hammasi. Uyingda ikkita ayol ko'chada ovqat yeyishgan. Tavba qil. Qara. Nima janjal qiladi? Qara. Kelinam zarda qilib ovqatini yedirmadi. Meni bolamda ham gap ko'p-da. Xotini jini qilib qo'ygan menimcha. O'qitganmi? Xotinchalish. Ich to'la galaga. Kalaganmi? Kalaganmi? Kalagan. Kalagan. Oshpazmish yana. Amni shirin chepgan.